solih amallarning eng ulug'laridan shubhasiz nikoh balog'atga yetgan qiz yigitlarni nikohlab qo'yishlik ulug' savob ishlardan birodarlar hozirgi kunda uylanishlik oson emas yildan yilga qiyinlashib boryapti kerakmas urf odatlar kerakmas sarf xarajatlar bir so'z bilan aytganda isrof ko'payib boryapti shu yani ma'ruzalarni eshitayotgan masjidlarimizga kelayotgan hoja akalarimiz ham qilyapti o'sha narsalarni shu isrofni ko'pligidan to'y qilish uylanish turmush qurish qiyinlashib boryapti kim aybdor bunga erkaklar aybdor chunki toputib kelib xotinni qo'liga berib qo'yib xohlaganini qildeyaptimi erkak aybdor bu xotinni so'zidan chiqa olmaydiganlar oila Aile, nima deydi oilasida gap o'tmaydiganlar yomon bo'ladi palonchi xolam aytdi desa qilaveradi ey palonchi xolang dondonpalonchi xola domlalar aytib turibdi isrof bu desa palonchi xolani gapiga kirai yomon bo'lar ekan shunaqa qilsak yomon bo'lar ekan nima bo'ladi so'rangda aytib berolmaydi tolkum aytib beolmaydi oyatdan hadisdan dalilla aytayotgan payg'ambarlarni voris bo'lgan ahli ilm ulamolar gapirsa gapini olmaydi bo'lmaydi ekan deydi xotinlarni diviziyasi hujumga o'tadi to' qilayotgan paytingizda mana qilmaymiz mana qilmaymiz desangiz ayol kimyh etalab keladi ayollarda osha taqashadi sizn qilasan bitta o'zisiz turolmaysiz yiqitishadi agar dinga suyangan bo'lganingizda qarindoshlar xush kelibsizlar mana to'rimiz sizlarniki to'y qilyapmiz mehmon bo'lib ketinglar pulni men topyapman bola meniki manaqa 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 to'y bo'ladi xohlasanglar mana bo'lmasam katta eshik den desa qarindosh urushi uzilib qoladi agar masiyat uchun qarindosh urushlik qilishlik kerak bo'lsa buni uzish kerak araq qo'ymasang seni ziyofatinga kelmaymiz deyotga bo'lsa yig'ishtirish kerak unqa qarindoshni erkaklar qo'linglarga rolni olinglar men aytgandaqa bo'ladi denglar chunki sizlar eshak emassizlar pulni topib qiynanib olti oy yetti oy bir yil rossiyada ishlab kelib turib uch kunda sarda yana ketyapsizlar erkaklar qo'lga olinglar sovchilikni ham qo'lga olinglar o'zinglar hal qilinglar to'yni oson to'y qilish oson payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam qizi fotima zahroni ali ibn nabin olib kelib berganda nimasi bor edi aliyni abu bakr so'rab keldi fotima onamizni payg'ambarimizdan yo'q dedi umar ib hattob so'rab keldi yo'q dedi aliga berdi siz bormaysizmi deyishdi ha abu bakirga bermagan umarga bermagan menga beradi yigirma ikki yigima uchga kirgan yigit edi siz rasulullohni amakivachchasi siz islomga birinchi kirgansiz kirib so'rang beradi dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam oldiga o'zi sovchi bo'lib kirdi kirib rasululloh birinchidan amaki vachchasi ikkinchidan rasulullohni uyida katta ogan men shu fotima haqida bir o'ylab ko'rguvdim deb qo'ydi rasululloh sollallohu alayhi vassallam xush kelibsiz safo kelibsiz dedi boshqa gap bo'lmadi chiqib ketdi <laughs> nima bo'ldi nima bo'ldi bilmayman nima bo'lganini ha nima dedi ha xush kelibsiz bo'ldi quliq bo'lsin sizga bitta gap ham yetari qaranglar hech narsasi yo'q abi abitolibni orada bir necha kun o'tavdi payg'ambarimizdan javob bo'lvermaganida payg'ambarimiz o'yida turganida uch to'rtta sahobalarga eshittirib kecha rasulullohni qizini so'ravdim nima deganini bilmadim dedi shunda payg'ambarimiz chaqirib bechi dedi nimang bor dedi hech narsam yo'q men hadya qilgan xutomiya sovut qani degandi bor dedi olib kel shuni usmoninafonga berdi olib borib sotdi shuni puliga to'y qilib berdi ikki kilo olmidi uch kilo xurmoni o'rtaga qo'ydi mahriga to'rt yuz misqol kumushni berdi ikkita jonliiib hamza ibn abtib so'yib to'y qilib berdi ibn abi tolibga fotimai zahroni muhammad sollallohu alayhi vasallam siz bilan biz qiladigan ziyofatni o'ndan bir chiqimi bilan berdi nikohni ya'ni uyi ham yo'q va kuyov bola payg'ambar masjiddan uzoqroq joydagi bir joyda kvartira olib berishdi ha endi dou davrlarda shunaqa bo'lgan ekan endi hozir endi nima desangiz baribir xotinlar nima qilmaydi ishanao'glar e, birodarlar shunaqa to'y qilsa bo'ladi faqat erkaklar hal qilishi kerak bu narsani payg'ambarimiz aytganlar kim nikohni yengil qilsa bas u zinoni og'ir qilibdi kim nikohni og'ir qilsa bas u zinoni yengil qilibdi shuning uchun shunaqa şun, bir jinni katta urf odatlarda isroflarni o'ylab topib to'yda nikohni og'ir qilayotganlar qiyomat kunida javob berishadi va mana shu xotinlarni talabagalab berayotgan erkaklar ham javob berishadi uylanolmay yuribdi bolalar yosh polon yoshga borib qizlar turmushga chiqa olmayapti iqim chiqindi ko'pligidan minkum va va solihina min ibadikum o'z oralaringizdagi tul bevalarni hamda qul va cho'rilaringizni yaxshilarini uylantiringlar agar ular kambag'al bo'lsalar olloh ularni o'z fazli karami bilan boy behojat qilur olloh fazli karami keng bilguvchi bo'lgan zotdir alloh taolo uylab qo'yinglar deyaptioralaringizdagi tul tul bechoralarni bevalarni hamda qul cho'rilaringizni yaxshilarni uylantiring buyuryapti alloh taolo shuning uchun birodarlar nikohni qoyim bo'lishiga jinni hissamiz qo'shilsa borib qo'shilaylik shu bo'lib ketsa shu to'y jinni ketta narsalar yo'qilishiga agar jinni xizmat bo'lsa qilib qo'yaylik moshinamiz bilanmi yoki bir maslahatimiz bilanmi chunki alloh taoloni buyrug'i bu bu fasodga to'lib turgan fitnaga to'lib turgan zamonda birodarlar atrofdagi hamma narsa insonlarni shahvatga chaqirib turibdi mana shunday bir vaqtlarda mo'min yigit mo'min qizlarni nikohlab qo'yishlik shubhasiz ulug' amallardan hisoblanadi lar shuning uchun to'ylarni yengil qilishlik kerak turmush sharoit turmush qurishlikni shart sharoitlarini yengil qilishligimiz kerak bo'ladiyaxshilik va taqvo yo'lida hamkorlik qilingiz gunoh va haddan